Assalamu alaykum hurmatli obunachilarimiz, yurtdoshlarimiz. Bugun biz shahar qop markazindamiz. Bu Chuvoya ko'chada, Pahlavon Mahmud ko'cha desa bilasizlar. Bu yoqda Ahmad Chizmujal avtobusimiz ham 7 ishodan aylanadi. To'g'ridan keladigan bo'lsangizlar, Ibodullo to'yxona tarafdan kelasizlar. Orqa tarafda Oradan keladigan bo'lsangizlar, Milliy bank toza tunnel tarafdan kelasizlar. Medinustam yaqin joyimiz ikki xonali. 3 etajda, 4 etajli domda birgalikda ko'rib chiqamiz. Joyimizni ko'rsatmasdan burun sizlarga like, подписка so'rab qolamiz. Ketdik. Obunachilarimiz 3 etajga yetib keldik. Ko'rib turganlaringizdek, входной eshiklarimiz demir eshik. Bismillahirrohmanirrohim deb обзор imizni boshlaymiz esa. Kirgandan shundan koridor uzun. E'tibor etamiz yine. Потолок larimizdan ko'ringlar. Bu yon tarafda кухня, bu yonda санузел. Санузел larimizni ko'rsatib o'tamiz boshda. Pastlarimiz kafel bo'lgan, ustidan linoleum tashlab qo'yibdilar. Vanna zonamiz kafel bo'lgan, ko'rib turganlaringizdek. Bu yonlarimiz yine vannani состояние si yaxshi. Unitazlarimiz ham состояние si yaxshi. Кухня. Кухня mebellarimiz bor, mexanizmlari ishlab turibdi yine, ko'rib turganlaringizdek. Вакуумный xili, o'zi tortib oladigan доводчик lari bilan. Gaz plita bor, мойка larimiz bor. Har bir oynamizni teyindan shunday batareyalar bor, чугун batareyalar. Kafel zonamizni ko'ringlar, yana fartuk etib urilgan. Дальше ketamiz. Bu yon tarafda zal. Zalimiz 560 3 10 размер i. Balandlik ham baland, past emas. Bu yonda открытый balkonni закрытый etib qo'yibdilar shunda. Xohlasangizlar, перегородка olib tashlab turib, u yerni o'rib berib bir narsa qaralashsangizlar bo'ladi. Bu yerda yana спальня. Спальня ning размер i так, zal bilan bir xil, 560 где-то 2,5. Oynalarimiz akva, ko'rib turganlaringiz deydi. Hurmatli obunachilarimiz, joyimizni ham ko'rsatdik. Narxidan keladigan bo'lsak, 290 million so'm, ustida sal qaytiladi. Like, подписка kutib qolamiz sizlardan. Подписка bossangizlar, birinchilardan bo'lib turib bizning videolarimiz sizlarga yetib boradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, baxtli bo'linglar.